dengiz sathidan 1700 metr balandlikda joylashgan Surxon davlat qo'riqxonasining xatak bo'limidamiz. Bu yerda 5-iyun butun jahon atrof muhitini muhofaza qilish kuni munosabati bilan press-tur tashkillashtirildi. Mazkur press-tur davomida shu ta'kidlab o'tildiki, ya'ni Surxon davlat qo'riqxonasida turli xil hayvonlar saqlanib kelinayotgan ekan va biz ularning 5-6 tasini ham ko'rishga muyassar bo'ldik.